Bugun Qo'shma Shtatlar O'zbekistondagi jarayonlarni, prezident Shavkat Mirziyoyevni va u 3 yil oldin boshlagan islohotlar dasturini har doimgidan ham kuchliroq quvvatlaydi va quvvatlashga moyil ekanini bildirmoqda. Qilayotgan intervyularimizga, olib borayotgan muloqotlarimizga, yig'ayotgan ma'lumotlarimizga asoslanib, sizga shuni ishonch bilan aytishim mumkin. Kongress a'zolari bilan gaplashamizmi? Davlat departamenti rasmiylari, Pentagon, Tijorat vazirligi, Qishloq xo'jaligi vazirligi, Mehnat vazirligi, AQSh savdo palatasi vakillari, ya'ni O'zbekiston bilan yaqindan ishlab kelayotgan organlar bilan gaplashganimizda ular bizga shuni aytishadi, ya'ni bugungi O'zbekiston nimaga qodir ekanini biz yaxshiroq bilamiz va albatta cheksiz muammolar domida ekanini ham juda ham yaxshi tushunamiz. Biz hech qachon O'zbekistonda prezident yangilanishi bilan hamma narsa joy-joyiga tushib ketadi, tub muammolar 2-3 yil ichida hal bo'ladi yoki O'zbekistonda yangicha kadrlar ishlashni boshlaydi, O'zbekistonda avlodlar o'zgaradi, O'zbekistonda oliy majlis mustaqil bo'lib qoladi, sud mustaqil bo'lib qoladi, xavfsizlik organlari boshqacha ishlashni boshlaydi deb kutmaganmiz deyishadi ular va aynan mana shu hozir olib borilayotgan islohotlar jadallashgani sari, uning natijalarini ko'rganimiz sari biz yana ham bu islohotlarni quvvatlayverishimiz kerak degan gaplarni eshitamiz. Bu yerda endi quvvatlov asosan siyosiy va bu juda ham muhim Toshkent uchun, ya'ni Amerikaning o'sha fotihasini olish, hozirgi qilayotgan ishlaringiz to'g'ri, siz ma'qul yo'ldasiz, siz egri yo'lda emassiz, egri yo'lga tushmaslik uchun mana bunday ishlarni qilishingiz kerak degan bir muloqot, dialog mavjudligi Toshkent uchun katta yutuq, lekin shu bilan birga mana shu quvvatlov aslida bosim, ya'ni o'zgarishda davom etishingiz kerak, yana ham o'zgaraverishingiz kerak. Yana ham kattaroq qadamlar tashlayverishingiz kerak. O'sha sistemani oshkoralashtirish uchun, demokratik bir tuzumga aylanish uchun, oldingizga qo'ygan maqsadlarga erishish uchun, qonun ustuvorligini ta'minlash uchun hali ko'p ishlar qilishingiz kerak deb doimiy ravishda eslatib turibdi. Endi Kongress har yili Markaziy Osiyo davlatlari uchun, xususan O'zbekiston uchun yordam puli ajratadi. Endi bu yordam pulini asosan Qo'shma Shtatlarning o'zi ishlatadi, ya'ni Amerika o'zi nimani ko'zlamoqda O'zbekistonda va mana shu dasturlarni, loyihalarni amalga oshirish uchun bizga qancha pul kerak degan masalani, deylik, Kongress a'zolari ko'rib chiqadi. Bu o'sha katta bir tashqi yordam dasturining planning bir qismi va O'zbekistonga ajratilayotgan mablag' oshib bormoqda. 2017 yilda masalan 12 million dollar ham chiqmagan, lekin bilamiz, bu yil faqatgina mana ingliz tilini o'rgatish, ingliz tili darslarini takomillashtirish, ingliz tilida dars beradigan mutaxassislarni tayyorlash uchun Qo'shma Shtatlar 30 million dollardan ko'proq mablag' so'ramoqda Kongressdan. Buning o'zi ham ko'rsatadi hozirgi yordam ko'magini. Endi qishloq xo'jaligi, taraqqiyoti va boshqa sohalarni rivojlantirish uchun ham AQSh xalqaro taraqqiyot agentligi orqali, USAID orqali ham katta bir mablag' kirib borishi kutilmoqda. Aytganimdek, bu pulni Amerikaning o'zi, o'z mutaxassislari uchun, o'z xarajatlari uchun, O'zbekistondagi o'sha sarfiyat uchun ketkazadi. Toshkent va Vashington bir-birini bugunchalik yaxshi tushunmagan nazarimda. Mana biz, men o'zim 2001 yildan beri agar yoritib kelayotgan bo'lsam, Amerika va O'zbekiston orasidagi aloqalarni, Amerika va Markaziy Osiyoning boshqa davlatlari orasidagi aloqalarni Mirziyoyev ma'muriyatining asosiy yutug'i o'z pozitsiyasini, o'z maqsadlarini, o'z dardini Vashingtonga tushuntira olgani, ya'ni Vashington haqiqatan ham tushunadi u yerda nima bo'layotganini, sistemaning ichidagi o'sha ichki kurashlarni yaxshi tushunadi va shu bilan birga Vashington ham, Tramp ma'muriyati ham xususan Toshkentga nimaga qodirligini, irodasi qay darajada ekanligini, O'zbekistonning AQSh tashqi siyosatidagi o'rnini va bu o'rnini qanday omillar belgilab turganini yaxshi tushuntira olgan, ya'ni oradagi mana shu tushuncha hozir aloqalarni ushlab turibdi. Lekin bu shartsiz hamkorlik emas albatta, ya'ni sizdan ugina, bizdan bugina qabilida shuritiladi har doim bu
xalqaro diplomatiyadagi asosiy shart. Ya'ni men sizga ishonishim uchun sen men kutgan qadamlarni tashlashing kerak va men senga tayana olishim uchun sen men kutgan qadamlarni tashlashing kerak. Ya'ni hozir Vashington va Toshkent mana shunday deylik muloqotni o'rnata olgan va ular doimiy ravishda bir-birini tekshirib, bir-biri bilan gaplashib, bir-biri bilan fikr almashib turibdi. Endi tushunmovchiliklar hali ham talay, ziddiyatlar bor, kelishilmagan nuqtalar serob, lekin bugun har doimgidan ham mana shu ziddiyatlarni yechishga kelishmovchiliklarni yechishga iroda kuchli. Aytishim mumkin, azaldan o'zi Amerika shuni ko'rishni xohlagan, chunki O'zbekistonga boshqacha ko'z bilan qaragan. O'zbekiston eng katta jamiyat, potensiali eng yuqori jamiyat va Afg'oniston bobida ham xususan O'zbekiston bilan jon deb ishlab kelgan. Hatto Islom Karimov paytida ham bu boradagi hamkorlik bo'lgan. Endi hozirgi o'zgarayotgan O'zbekistonda, ya'ni o'sha Vashington nazaridagi isloq qilinayotgan O'zbekistonda Amerika o'z rolini o'sha qanchalik bo'lishdan qat'iy nazar to'g'ri Xitoy yoki Rossiya bilan raqobatlasha olmas. Lekin o'ziga xos rolimiz bor va mana shu rolni kuchaytiraverishimiz kerak. Imkon qadar ko'rpaga qarab oyoq uzatgan holda va hozirgacha erishilgan yutuqlarni boy bermaslik kerak degan ishonch kuchli Vashingtonda.